siz yaxshi odam bo'lsangiz, sizga imtihon keladi. Yaxshi bo'lgan sari imtihon ko'payadi. Chunki sizni yaxshiligingizni odamlar boshqacha tushunadi. Tama qilib tushunadi. Bu deydi, ataylab qilyapti, bu deydi, PR qilyapti deydi. Yo'q, siz uni xohlamayapsiz. Siz odamlar hammasi yaxshi bo'lsin, bir oila bo'lsin. Odamlar bir-birini tushunib yashasin, urush bo'lmasin, janjal bo'lmasin. Agar ittifoq bo'lsak, bilasizmi, nimalarni qilib olamiz?